öz yurtingni noni shirin deydilar. O'zga yurtning asali yu bolidan qayda bo'lsang eslab xabar olib tur. Tug'ilgan joy ota-onang holidan. O'zga yurtdan o'rnak olma o'zbegim. O'z yurtingdan aslo qolma o'zbegim. O'z yurtingni osmoni ham boshqacha. Sahar tongi qoq tushi ham boshqacha. Boshing uzra quyosh nuri tursa ham sharsharadek yomg'ir suvi boshqacha. O'zga yurtdan o'rnak olma o'zbegim. O'z yurtingdan aslo qolma o'zbegim. O'zbekning o'ylagan o'yi o'zgacha. Karnay surnay ovozi to'yi o'zgacha. Daladan kelmasdan mehnat qilsa ham bu halol mehnatning gashti o'zgacha. O'zga yurtdan o'rnak olma o'zbegim. O'z yurtingdan aslo qolma o'zbegim. Choyxonada chollar bilan o'tirib ichgan choyning mazasi ham boshqacha. Qora qozon o'choqning xislatimi? O'z yurtingda pishgan oshing boshqacha. O'zga yurtdan o'rnak olma o'zbegim. O'z yurtingdan aslo qolma o'zbegim. Ishqibozman bulbulning ovoziga. Ariqdan oqqan suvning shavvosiga. Bu musaffo osmonimiz bag'rida. Baland uchgan qushlarning parvoziga. O'zga yurtdan o'rnak olma o'zbegim. O'z yurtingdan aslo qolma o'zbegim.